Narxlari atigi 240 ming so'mga лён matoli, judayam yumshoqqina, orqani bemalol yopadigan shunaqangi рубашка larimizdan katta assortimentda magazinlarimizga taxlab qo'yganmiz. Albatta, o'zingizga yoqqanini bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. 100% havo o'tkazadi, judayam qulaygina variantda, mazza qilib, baraka topib kiysanglar bo'ladi. Albatta, bularga moslab ro'mol, обувь, shunaqangi shim, yubkalarimizga ham assortiment judayam katta. Bizlarni Shayxon Tohir hamda Yunusobod tumanidagi magazinimizda. Endi esa sizlarga ranglari bilan ko'rsatib o'taman. Albatta, o'zingizga yoqqanini bemalol belgilab olsanglar bo'ladi. Qaranglar, qanaqangi chiroyli modelda, orqalari bilan ko'rsatib o'taman. Risi ham yumshoqqina modelimizda. Endi bularni fasoniga e'tibor beramiz. Hammasi har xil fasonda ishlangan, o'zingizga yoqqanini olsanglar bo'ladi. Rangini ko'ryapsizlar, judayam chiroyli. Har bitta opa singillarimizga bittada yoqadigan judayam yarashimli modellarimiz. Bu расцветка sini qaranglar, qanaqangi qulaygina modelimiz. O'zi ko'rsanglar, tek qismlari ozgincha свободный roq ishlangan. Букса lari bor opa singillarimizga ham zo'r model. Orqalari bilan ko'rsatib o'tyapman. Yoqali modelda ishlangan, yoqasi yopuvgina, qo'llari ham манжет, плюс shunaqangi tugmali fasonda ishlangan. Keyingi variantimizni ham ko'ryapsizlar, o'zi kenggina fasonda ishlangan. Размер lar standart, standart bo'lishiga qaramay, 48 размер dan boshlab 54, 56 размер li opa singillarimizga bemalol to'g'ri kelaveradi. Keyingi ranglarni ham ko'rsatib o'taman. Qaranglar, o'zi fasonlarichi идеальный darajada. Ignimga kiyib olganimni oppoq расцветка si, qaranglar. Mana bitta сердечка sini rangi темный синий ekan. Темный синий yubkalar, shimlar bilan ham juda ham zo'r turib beradi. Qaranglar, qanaqangi chiroyli variantlarni olib kelganmiz. Hammasi bir biridan zo'r. O'zi qo'l qismlariga e'tibor bersanglar, kenggina fasonda. Albatta, biliklari bor opa singillarimizga ham zo'r modelda. Man bu model ozgincha uzunroq ekan ignimga kiyib olganimga nisbatan ham. Orqasi ham uzungina modelda, mazza qilib kiysanglar bo'ladi. Albatta, bularni qulayligini qaranglar, qanaqangi chiroyli. Orqalari bilan ko'rsatib o'tyapman, идеальный darajada. Oldilari shunaqangi tugmali fasonda. Ko'ryapsizlar, judayam katta assortiment выбор larda olib kelganmiz. Xohlasanglar, bunaqasini bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, o'zinglarga yoqqanini olaverasizlar. Orqalari bilan shunaqangi стильный ishlangan mana shunaqa рубашка larimiz ham faqatgina sizlar uchun. Narxini qaytadan eslatib o'tyapman, diqqat bilan e'tibor beramiz: 240 ming so'mdan. Xohlasanglar, yonlari mana shunaqa bog'ichli modelni ham olsanglar bo'ladi. Ozgincha tortib olib ham kiyaverasizlar, o'zinglarni didinglarga moslab, judayam chiroyli turib beradi. Joy, yosh umuman tanlamaydi, mazza qilib kiyaverasizlar. Keyingi расцветка mana shunaqangi темный синий расцветка larni ko'rsatib o'taman. Bular ham judayam chiroyli modelda, yumshoqligini aytmaysizlarmi? Hammasi bir biridan zo'r. Xohlasanglar, mana shunaqangi cho'nchili modelni ham bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Keyingi расцветка larni ham qaranglar, qanaqangi zo'ri. Judayam katta assortimentda olib kelganmiz, har xil fason, расцветка lar bilan topsanglar bo'ladi. E'tibor bersanglar, bunaqangi рубашка larimiz новинка lar hisoblanadi, hech qayerda yo'q. Mana bularni ko'rsanglar bo'ladi, hech qayerdan topolmaysizlar. Judayam yumshoq, eng so'nggi trendga chiqayotgan новинка larimiz. Orqalari bilan ko'rsatib o'tyapman, идеальный darajada ishlangan. Уже yoqasi ham yopilgan, lekin ichida umuman ko'rinib qolmaydida, muzdekkina ushiydi. Mana buni qaranglar, qanaqangi chiroyli расцветка larni olib kelganmiz. Bularni ham fasonlari judayam ko'p, ranglarini ko'ryapsizlar, judayam katta assortiment. Mana bu orqalari bilan ko'rsatib o'taman. Bularni ham qaranglar, qanaqangi chiroyli turib beradi. Har bittasi bir biridan zo'r, qaysi birini kiyishni bilmaydi odam. O'zimga hozir голубой idan, oppog'idan и mana shunaqa бордовый dan tanlab qo'ydim. Mana bu расцветка ni qaranglar, fasonni ko'ryapsizlar, ideal bor, rostakamiga. O'zinglarga yoqqan skrinshot qilib olsanglar, заказ berishda qiynalmaysizlar. Sizlarga qulaylik maqsadida barcha viloyatlarga ham доставка xizmati mavjud. Keyingi fasonlarni ham ko'raversanglar bo'ladi. Mana bu расцветка si ham juda ham chiroyli turadi, kiyganda ham oppoq ko'rsatib qo'yadi. Xohlasanglar, o'zim sevgan, ko'pchilikka bittada yoqadigan qora расцветка si, buni ham ko'rib o'tasanglar bo'ladi. Orqalari bilan qaranglar, qanaqangi chiroyli. Bularni ham har xil fasonlari bilan olib kelganmiz. Mana buni qaranglar, bu расцветка sini ham ko'rsanglar bo'ladi. Qaranglar, etak qismichi, tek qismlari uzungina modelda, egnimga kiyganimga nisbatan ham uzunroq, orqani bemalol yopadi. Keyingi modellarni ham ko'rsatib o'taman. Mana bu расцветка larni ko'rsanglar bo'ladi. Bu modelni ko'rasizlar, xohlasanglar, bunaqangi fasonni bemalol xarid ko'rasizlar. Orqa qismini qaranglar, qanaqangi chiroyli modelda ishlangan, shunaqangi необычный, hech qayerda topib bo'lmaydigan. Keyin mana egnimga kiyib olgan бордовый расцветка sini ham har xil fasonlari bilan olib kelganmiz. Ishoninglar, новинка, qaynoqqina joyidan обзор ni qilib beryapman. Qaranglar, xohlasanglar, mana shunaqangi yon qismi bog'ichlikni бордовый расцветка sini ham topsanglar bo'ladi. Keyingi расцветка larni ham qaranglar. O'zi e'tibor beryapsizlar, hammasi har xil fasonda ishlangan. Rangi ну bitta, lekin fasonlari har xil. Qaranglar, qanaqangi chiroyli. Mana shu ham kenggina fason, ko'ryapsizlar, tek qismlari shunaqangi свободный qilib ishlangan. Bu modelni ham bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, cho'nchili variantimiz. Xohlasanglar, Xohlaysizlar, bunaqangi расцветка lari, qaranglar, идеальный darajada. Narxlarni qaytadan eslatib o'tamiz: 240 ming so'mdan, oddiylari bilan almashtirmaymiz. Yoqqan bo'lsa, bizani Shayxon Tohir hamda Yunusobod tumanidagi magazinimizdan bemalol xarid ko'rsanglar bo'ladi. Kelolmaydiganlar uchun esa barcha viloyatlarga доставка xizmati mavjud. Hammanglarni kutib qolamiz. Kelaverasizlar, sizlar eng zo'rlarga munosibsizlar.